Assalomu alaykum, qadrli talabalar. Iqtisodiy va ijtimoiy geografiya fanidan hozir e'tiboringizga havola etiladigan ma'ruza aholi geografiyasi, madaniy makon mavzusiga bag'ishlangan. Ushbu ma'ruza quyidagi reja asosida olib boriladi. Birinchi, aholi geografiyasi va uning o'rganish obyekti. Aholining takror barpo bo'lishi. Madaniyat va madaniyat geografiyasi haqida tushuncha hamda madaniyat geografiyasining asosiy tarmoqlari. Ma'lumki, aholi geografiyasi aholining tarkibi, dinamikasi va joylashuvidagi hududiy tafovutlarni, ushbu tafovutlarni vujudga keltiruvchi omillarni, aholi va aholi manzilgohlarining hududiy tizimlarini hamda ularning rivojlanish qonuniyatlarini o'rganadi. Aholi deganda ma'lum hududda yashaydigan kishilar guruhi tushuniladi. Va shu boisdan geografik tadqiqotlarda aholi va aholi manzilgohlarini atrof, muhit va xo'jalik bilan bevosita bog'liq holda tadqiq etish muhim ahamiyat kasb etadi. Ma'lumki, aholi jamiyatning asosiy ishlab chiqaruvchi kuchi. Aholisiz ishlab chiqarishni ham, fan yoki texnikaning rivojlanishini ham tasavvur etib bo'lmaydi. Va shu bilan birga aholi sanoat, qishloq xo'jaligi yoki transport va xizmat ko'rsatish sohasi bilan aynan ushbu sohalarni bevosita iste'molchisi sanaladi. Shu o'rinda ta'kidlash lozimki, aholi geografiyasi o'z tadqiqotlari jarayonida qator, demak, fanlar guruhi bilan bevosita aloqada bo'ladi va u ushbu guruhni ikkiga ajratishimiz mumkin. Birinchisi geografiya fanlari tizimi. Bunda tibbiyot, servis geografiyasi, aholiga xizmat ko'rsatish yoki bo'lmasam turizm geografiyasi, iste'mol geografiyasi singari fanlar e'tiborga olinsa, ikkinchi guruh bevosita demografiya hamda etnografiya fani bilan chambarchas yoki uzviy bog'liq tarzda biz e'tiborga olishimiz zarurdir. Aholini dastlabki ro'yxatga olish masalalari ham aynan mana shu aholi geografiyasini o'rganishdagi muhim masalalardan hisoblanadi. Aynan aholi ro'yxatini dastlabki holatlarini biz qadimgi Gretsiya, Vavilon, Mesopotamiya, qadimgi Misr yoki boshqa mamlakatlarda olib borilganligini o'sha statistik hamda o'sha tarixiy ma'lumotlardan ko'rishimiz mumkin. Lekin ushbu aholi ro'yxatlarini o'tkazishdan asosiy maqsad bu aholidan ko'proq soliq yig'ish hamda harbiy yurishlar uchun erkaklar sonini aniqlashdan iborat bo'lgan deyishimiz mumkin. Va shu bois aytishimiz kerakki, ushbu ro'yxatlarda asosan aholini barcha qatlami emas va ko'proq erkaklarga e'tibor qaratilganligini ta'kidlab o'tishimiz lozim. Buning asosiy sababi aynan mana shu paytlarda jamiyatda ham, oilada ham erkakning o'rni nihoyatda yuqori bo'lganligini aytishimiz lozimdir. Eng avvalgi aholi ro'yxatlari eramizdan avvalgi 6 asrda qadimgi Rim imperatori Servet Tul davrida o'tkazilgan. Aynan ushbu aholi ro'yxatlari 510 yildan boshlab to har 5 yil vaqt mobaynida muntazam tarzda o'tkazilib turilgan. Ya'ni aytishimiz kerakki, olib borilgan aholi ro'yxatlarida orasida mukammal ro'yxatlar esa ancha keyinroq paydo bo'ldi deyishimiz mumkin. Va aynan mana shunday mukammal aholi ro'yxatlari birinchi marta 1790 yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida, 19 asr boshlarida, jumladan 1801 yilda Fransiya, Daniya va boshqa Yevropa mamlakatlarida olib borilgan. Va bunday aholi ro'yxatlarining avvalgilaridan farqi shunda ediki, bunda ko'proq yangi tug'ilgan chaqaloqdan boshlab to keksa yoshdagi barcha aholi qatlami, demak, qamrab olingan deyishimiz mumkindir. Mana shu 19 asrning boshlarida ayniqsa mana shu statistika fanini rivojlanishi va keyinchalik demografiya fanidagi o'ziga xos siljishlar deymiz. Bevosita aholi ro'yxatini ilmiy tarzda, ilmiy dasturlar asosida olib borilishiga ham zamin yaratdi. Va 1870-1879 yillarda dunyoda 48 yoki 1880 yillarda 54, 20 asr boshlarida 64% aholi ro'yxatga olinganligini ko'rishimiz mumkinki, 2. jahon urushidan keyin esa bu jarayonlar yana ham rivojlanganligini mana shu tarixiy statistik ma'lumotlar namoyon etadi. Yana aholi geografiyasida aynan
aholining takror barpo bo'lishi jarayonlarini o'rganishga ham juda katta e'tibor qaratiladi. Har yili qandaydir sabablarga ko'ra vafot etgan aholi o'rnini yangidan yangi dunyoga kelgan avlodlar to'ldirib borish jarayoni bevosita aholini takror barpo qilinishi deyiladi. Tug'ilganlar soni o'lganlar sonidan ortiq bo'lgandagina aholi soni oshib, ko'payib boradi va bu esa jamiyat taraqqiyoti uchun nihoyatda muhim hisoblanadi. Aholining takror barpo bo'lishi asosan ikki demografik jarayonga, tug'ilish hamda o'lim jarayoniga bevosita bog'liqdir. Tug'ilish bu biologik jarayon bo'lib, u ijtimoiy iqtisodiy muhit tarzida o'sha ta'sirida o'zgarib boradi deyishimiz mumkin. Tug'ilish va uning miqdori ijtimoiy iqtisodiy omillarning oila muhitiga bevosita ta'siri orqali ham o'zgarib boradi. O'lim jarayoni ham aynan aholining tabiiy o'sishi tug'ilish bilan bir qatorda o'limning ham bevosita tutgan o'rniga bog'liq deyishimiz mumkin. Aynan aholining o'limi uning takror barpo bo'lishdagi asosiy jarayondir deb ta'riflashimiz mumkin. Olimlar aholi o'rtasidagi o'lim sabablarini ikki guruhga ajratishadi. Birinchi, endogen sabablar bois o'lim hamda egzogen sabablar bilan bog'liq o'lim jarayoni. Agar endogen sabablarga biz ko'proq insonning biologik jihatlari, irsiy jihatlari bilan bog'liq o'limni kiritsak, egzogen sabablar tufayli o'lim esa bevosita tashqi muhit omillari tufayli kelib chiquvchi o'limni, demak, ko'zda tutishimizga zamin yaratadi deyishimiz mumkin. Aholining tabiiy o'sishi ma'lum bir muddatda tug'ilganlar sonidan o'lganlar sonini olib tashlagandagi qoldiq bilan o'lchanadi. Aholining tabiiy o'sishi dunyoning har xil mamlakat va mintaqalarida turlichaligi bilan ajralib turadi. Aholi ko'payishining bir necha tiplari bor deymiz. Shundan birinchi tipi bu ko'proq Yevropa, Shimoliy Amerikaning o'sha rivojlangan mamlakatlari uchun xos. Uning ikkinchi tipi esa Osiyo, Afrika, Latin Amerikasi hamda Markaziy Osiyo mamlakatlarida ko'proq namoyon bo'ladi. Va shuni alohida ta'kidlashimiz lozimki, oxirgi mana shu yillarda aynan rivojlanayotgan mamlakatlarda tibbiy xizmatning tobora yaxshilanib borishi ham ular orasidagi mana shu o'lim jarayonlarini, ayniqsa yuqumli kasalliklar bilan bog'liq o'limning nisbatan pasayib borishiga ta'sir ko'rsatmoqda. Ushbu rasmlarda yer sharining turli mamlakat va mintaqalaridagi aholi, ularning o'ziga xos mana shu muammoli holatlari o'z aksini topgan, ularning yashash tarzi bilan bog'liq mana muammolar ko'zga tashlanadi. Ushbu mavzuimizda biz nafaqat aholi geografiyasi, balki madaniyat geografiyasi bilan bog'liq ma'lumotlarga ham e'tibor qaratdik. Madaniyat geografiyasi bu iqtisodiy ijtimoiy geografiyaning muhim tarmog'i sifatida aynan insonning turmush tarzi, uning dini, uning til xususiyatlari, uning bevosita aynan etnogeografik xususiyatlar bilan bog'liq jihatlarni o'rganadi deyishimiz mumkin. Jumladan, madaniyatda o'ziga xos geografik ko'rinishi sifatida biz insonlarning til xususiyatlarini aytishimiz lozimki, to bugungi kungacha ma'lumotlarga ko'ra 4000 ga yaqin til, demak, yo'qolib ketgan. Va aynan madaniyat geografiyasida aholi so'zlashuvida mavjud bo'lgan til oilalari ularning mintaqalar bo'ylab tarqalishiga ham alohida e'tibor qaratilishini aytishimiz lozimdir. Ushbu rasmda dunyodagi asosiy dinlarning ramziy belgilari aks ettirilgan. Biz bilamizki, madaniyat geografiyasining ikkinchi muhim tarmog'i sifatida din e'tirof etiladi. Bunda mamlakatning iqtisodiy rivojlanganligi, aholining bilim darajasi ham nihoyatda muhim ahamiyat kasb etadi. Ushbu rasmlarda dunyo bo'yicha musulmonlar eng zich yashaydigan hududlar, buddizm tarqalgan mamlakat va mintaqalar o'z aksini topgandir. Qadrli talabalar, ushbu savol va topshiriqlar asosida siz bugungi ma'ruzadan olgan o'z bilimingizni yanada mustahkamlab olishingiz mumkin va o'zingizni qiziqtirgan savollarga mazkur adabiyotlardan foydalangan holatda javob topasiz degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat.